Saru bola reklamada katta gapiradi. Rostdan shu bor narsani baland foizdan olgan kreditimni yopib, past foizga chiqarib bera olasizmi? Uyim bor garovga, kredit tarixim toza. Xo'p, opaginam, любой summani yopib chiqarib bera olaman. 300 million olsangiz, 9 million 160 mingdan chiqadi. Opaga yozdim. Opa, chiqarib beraman, yopib kreditingizni, 150 million bor ekan kreditlar, baland foizdan olgan. И o'shani yopib 300 million pul olmoqchi ekanlar. Xo'p, opani ishlarini hal qilib beramiz. O'rtoqlar, agar mabodo sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol xohlasanglar so'mli variantimizni 50 milliondan 5 milliardgacha beriladi. Qoldiq summaga 15 foizdan 100 millionga 15 million yiliga qo'shib qaytarasiz. Xohlasanglar valyuta 30 ming dollardan boshlanadi, 500 ming dollargacha beriladi. 7,9%. Xo'p, 8,3 foizligimiz ham bor, o'rtoqlar, qoldiq summaga. Bu валютный kreditlarimiz bo'ladi, yuridik shaxslarga beriladi, o'rtoqlar. Bosinglar gazini. Agar sizlar ham baland foizda kredit olib qo'ygan bo'lsanglar, qayerdan yopish bilmayotgan bo'lsanglar, kelsanglar, yopib biza past foizdan chiqarib beramiz. Faqat sizlardan talab qilingan narsa kredit tarixinglar toza bo'lishi kerak, o'rtoqlar. Yanada to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, pastda nomer qoldiraman, telefon qurasizlar. Xarajatlari eng минимальный, faqat savol bo'ladi, o'rtoqlar, adashib qolmanglar.